Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Mana sizlar uchun darvozalar yo'lga qo'yganmiz. Zamonaviy darvozalar. Shahrisabz. Shahrisabz Chuqun. Qashqadaryo bo'yicha yetkazib beramiz. Boshqa tumanlar bo'lsa ham kelishib gaplasha olaveramiz. Hozir men bu nechi kvadrat mana shu? Bu 15 kvadrat. 3.74. Nechi so'mga tutgan buni? 550 ming so'mdan qilib berganmiz buni. Polnitsa 6ga 4, polnitsa shvillik. Qalin materialga. Qalin material. Hozir materiali sal narx tushganda, shuni hisobiga azor-azorroq qilib hisoblab beramiz. Mana JC ham tekis qalindan qo'yilgan aka. Yaqinroqdan bo'lsangiz. 1:1lik aka. Patolog 1:1 keladi, o'sha 1:1lik qo'yib berganmiz. Aylanasi. Krug ham 6ga 4 profil. 6ga 4 profil aylangan. Profil aylangan. Ichlari bilan. İçlari bilan 6ga 4. 6ga 4 aylangan. Ha, 550 ming so'mdan qilib beramiz. 600 ming so'mda 550 dan qilib beramiz. Korobka shvillik. Korobka shvillik. Tipasi unga beshta o'zi qo'yilgan. Tipaga nagrudka yo'qki. Ha, tipa unga beshta. Yana boshqa darvozalar bor, ha? Ha, darvozalar bor. Boshqa darvozalar ham bor yana. Vaqti darvozalar, mana bu 2 qavatli darvozamiz. Pol dvoyka deydi. Buni 1 million so'mdan qilib beramiz. Kvadrat. Kvadrat. Akanchatilni 1 million so'm. Mana. JS 182lik, 10liga toshlis bular. 10liga toshlis. Mana. Agar 3 qavat bo'layotgan bo'lsa, 1 million 200 ming so'mdan qilib beramiz. Bu endi shum izolyatsiyasi ham bormi? Shumalizatsiya 3 qavatiga bo'ladi, aka. 3 qavatiga. Bu 2 qavat. Bu 2 qavat, pol dvoyka bu. Bu pol dvoyka. Suraganlar, bularning kvadrati 1 million 200 ming so'mdan. Bunisi 1 million so'mdan chiqadi. 200 ming. Hozirgisi 1 million so'mlik bu. 1 million so'mlik. Orqasi yopilmaganki. Orqasi yo'q. Bunga 1.7 2 mm profil ishlanadi polni. JS 182. Mana shu darvoza nechi so'mga tutgan bu egasi? Qaysi? 14 million 700 ga chiqqan. 14.7 kvadratda. Kalitkasi ham bor addenni. 14 kvadratdan oshiq bo'lgan. Oshiq, ha. Gruntovkaga turibdi bu. Gruntovka urilgan faqat. Yo'q, kraska endi urilar. Gruntovka. Kraska emas. Bu gruntovka bu. Hali gruntovka bu. Rang berlar hali. Rang berlar. Polna gruntovka sepamiz hozir. Men ham bir ishotgan, haytik, haytik rishotkalarimiz bu derzalarga qiziqotganlar bo'lsa. 400 ming so'mdan kvadrati. Kvadrat 400 ming. Gold svet bo'ladi. Men bu prosta bu ham gruntovkaga turibdi. Hozir gruntovkaga turibdi. Qiziqotganlar bo'lsa, lisalarimiz bu. 550 ming so'mdan qilib beramiz. 25-32 litr bor. Bitta komplekt. Komplekti. Olla srednet profildan ishlanadi. E, turba degani, srednet turbadan bo'ladi. Kraska, praska mana siz ichiga. Mana ham bilan 550 ming so'm. Tumbasi borligi uchun 500 ming so'm pul qo'shtirib olganmiz, orqasi yopilishiga. Orqasi yopilishi. Ha. 550 ming so'mni ish jarayoni ketyapti. Hammasi. Nechi kunga tutadi endi bitta darvoza? Bitta darvoza zakaz qilsalar, iloji boricha tezlashtirib 20 kungacha qilib beramiz. 20 kun, oxirgi kun. Oxirgi kun 20-25 kunda. Sroshnilar. Sroshnilarni ham ha olaveramiz. Nechi kunga bitta sroshni? Bir hafta. Ash muzikani o'chiring. Bir haftaga bitta sroshnilar. Bir haftaga bitta sroshnilar agar. Ha, sroshnilar bir hafta. Bir hafta 10 kunga bitadi. Mana muxlislar. Kema, mana darvozalar, 500 ming so'mdan qilib beramiz. Katta darvozalar. Mana ham darvozani 500 ga chiqarib beramiz. Cheti 10 lik, past shvillik, mana bunisi 6 lik profil. 6 lik profil. JS riflyonkadan bo'ladi, 09 riflyonka. Ha. JS ham normal bo'ladi. Mana qoy riflyonkadan bo'ladi. Mana buni 550 ming so'mdan olganmiz. Riflyonkani qo'yib berganmiz. Tumban orqasi yopilgan tumbaligi uchun shu narx olingan 500 ellik. Tumbalikka addini 500 ming so'm pul qo'shtira olamiz, chunki orqasi tiksdan yopiladi-da bu. Telefon qilsalar, Sharsabiz o'zidan bo'lsa, kelishtirib qilib beraveramiz, xudo xolasa. Kattaroq darvozalar bo'lsa, uni o'zimiz gaplashib olaveramiz. Qanday bo'lyapti sizlar tartibi? Tartib telefonlashamiz, telefon qilishadi, o'lchaymiz. Zaklat berishadi, boshlaymiz. Rossiyadan zakaz qilayotgan. Rossiyadan zakaz qilsalar ham shu o'zimiz borib adresni o'lchaymiz.
Uçeslab, boşdan qancha pul olasiz? Boşdan 100 dollar, 1 million. Klik nömer bu, klikdan tashlab istasangiz ham bo'ladi. Kartaga ham tashlab istasangiz ham bo'laveradi. Kamiga 1 milliondan oshiq zakalat olasiz. 500 ming bersangiz ham bo'ladi. 500 ming ham. Boshlanaveradi. Endi bari bitgandan keyin 0 qila olamiz sizga. Ha, olib borib o'rnatib o'rnatgandan keyin qolganini hisob kitob qila olaveramiz. Yana nima ishlab hozir sizlarga? Yana parnikni yo'lga qo'yganmiz. Sotiga 8 million, 9 million so'mdan 6 ga 4 profil qo'lni qalindan bo'ladi. Parnikler. Agar termos bo'layotgan bo'lsa, 1.5 million so'm materialni hisoblab aytaman. Termos materialini olib kelsa, termos ichiga qilib beramiz. Hamma stanoklaringiz metallda. Stanok bu, hali stanok. Ayni kreditga qildirmoqchilar bo'lganlarga qanday bo'lyapti? Yo'q, kreditga yo'q. Hozircha endi shartnoma so'raganman ishonchdan. Ishonch shartnoma bitsa, uni ham yo'lga qo'yamiz. Kreditga qilaman deganlarnikini ham olamiz. Kreditdan ko'ra naqd pul bo'lsa, o'sha ma'qulroq. Naqd pulga chunki ancha qalin bo'ladi. Sifatli, ishonchli bo'ladi. Talab ham qila oladi. Talab ham qila olinadi naqd pulga. Endi kredit bo'lgandan keyin endi o'zi bilasizki, rozi bo'ladi aloqa. Shunday. Naqd pulga aytganingizdek 6 ga 4 profillar. Talashib o'tishib. 15 profillarim ham qalini polni desa. Metri 55 ming, 60 minglik ishlatiladi. 500 ming so'mdan olinganda. Xullas, parnikni sotiga 8 million 9 million so'mdan 8 million 9 million so'm materialiga qarab. Materialiga qarab boshlanadi. Ha, endi 6 million 5 millionga ham chiqarsa bo'ladi, uni narsadan yasagandan yasamagan ma'qulda. 8-9 millionliklari zo'r bo'ladi, ha. Agar termos qildiraman desalar, termos o'sha ichki klonka bilan ichki bilan turbasini pulini bersalar, shutirish ballar o'zi qilib beradi, shu xizmat haqi olinmaydi. Profillarni ham ko'rsatmoq lozim, farnik profillarini ham. Farnik profillarni mana termos sizga mana o'zi taqlangan zakaz olganmiz, termosga taqlanibdi mana bu. Bu 20lik tur bu. 20lik tur bu. Hayr, qayrilgani ham bu. Qayrib yasaysizlar. Qayrib, shiduzda yasab, qotirib kelamiz. Farqi yo'q, Qashqadaryo bo'yicha ketaveradi bu ham, parnik ham. Mana biz termosga qayrilgan profilimiz. Ham stanogimiz. Stanoklarga qayrib taqlaymiz. Qayrib taqlab beramiz. Kak polojina, obori o'rnatib. Metall ham bu har xil. Hamma narsasi bu metallish, metall bo'lligi uchun parnikni ham yo'lga qo'yganda biz. Yo'q, qurilish materiallari uchun ham metallar bor. Metallar bor, qurilish materiallari uchun ham armatura, profil, turba, azbest turba, hamma narsa bor. Ular narxlari bo'yicha qanday bular? Telefon qilib kelib. Telefon qilib so'rasalar, aytaveramiz. Hozir birdan aytishdi, foydasi yo'q. Narxlar o'zgaradi. Narxlar o'zgarib turadi, ha, hozir tushyapti narxlar hozirroq. A, kelaversa bular narx. Kelaver, telefonlashsalar, telefon nomer bu. Uzoqroq joy bo'lsa, dostavkani ham hali o'zini qilib beramiz. Stinkasiga allamaymiz, razmerga allamaymiz. Ha, narxni aytmaganimiz sababi muxlislar. Hozir narxlar tushyapti. Misol uchun hozir kecha kunduzki narxni aytgan bilan bir hafta, bir oydan keyin kimdir videoni ko'rishi mumkin. Ha, shunga narxlar arzon bo'lib ketadi. O'shani hisobiga ko'tarilsa yoki tushishi mumkin. Xohlasa telefon qilib so'rayverasizlar. Dostavka qilib beramiz. Telefon qilishsa, o'sha alochi o'zidan telefon qilamiz desalar, dostavka qilib beramiz. Alochi.uz'dan telefon qilamiz desalar, arzonroq qilib dostavka qilib beramiz deb va'da qilishyapti. Alochi.uz nomidan telefon qilaverasizlar. Parnik qilmoqchi bo'lsalar, turbalarni qayirib, shiduzga taqlab beramiz. Parnik kelaversalar, shiduzdan pitadi xullas. Agar o'zlari yasab, uyimga o'zim qilaman desalar, o'zim ichidan taqlab, qayirib beraman. Olib borib, bemalol o'zlari qilaveradilar. Manzil yana bir bor aytib o'tamiz. Mana Shahrisabz tumani Chuqun. MFYning yoniga metal bazaga kirib kelaverasiz. Har xil zamonaviy darvozalar i parnik quruvchilar yoki o'sha teplitsa uchun plitalar ham tayyorlanyapti har xil. Umuman metallechiska nima bo'lsa taqlaveramiz, telefon qilishsalar. Metallechiska nima bo'lsa hammasini taqlaveramiz. 10 ta ustol bu. Hammasi har xil ish. Hammasi har xil ishga. Parnik qilayotgan parnikka, darvozachilar darvozaga. Endi hozir mana tashqariga ham reklama qo'ysak bo'ladi, vaqtni o'zi yo'qda. Yana ham aytsalar, yana ham bu joy bu shaharga bu ikkita tochka uyga ham ishlatdi ballar. Srochnilar bo'lsa ham ularda ham gaplashib. Manzilni ham aytib qo'ying ularnikini. Shahrisabz o'sha 10 yo'liga bitta, 9 yo'liga bitta bu.
Til forlaşıp, borsala bula. Mağaz koyulgan, ikren koyulgan numaradan bemalol til forlaşsa bula. Aynen, rahatsız.